akası nima qilib jinxonagacha yotqizdi. A, bular meni yomon qildi de ekov. Narkologiyagacha yotqizdi ukasini. Boqqanman ham, ikkovi bilan birga yashaganman ham. Ollani mana nima qildik? Denkaga topshirdik. Denka o'zini bolasi bo'lib chiqdi. 8 yilga erimni qamab yubordi. Dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Hamma yoqdan qidirib kimligingizni aniqlamasdilar. Nima qilasan? Dolbozani qulflab qo'yib, yoqa-yoqqa birovlarni uyini sana. Hattoki mana onalik nimasidan mahrum qilib yuborib, ichki ichadigan odamga qizimni olib bergan. Hech qayerga ketgan yo'q, yonimda yuradi. Faqat boshqa uy qilib chiqarib qo'ygan. Ha, bitta joyda yashayverdinglar. Men xatoim, uzr. Ayol kishining rashki bo'ladi o'ziga yarasha. Uning orasida yana bitta narsa gapirib qo'yasizlarga, 7 yil ayol kishiga qaramadim. Shunaqa nafratlanib qoldim ayollarga. Birga aytaymi? 3ta bolani o'ylash kerak edi, de. 3ta bola yonimda, deyap. Ikkinchi kelganimda onam mazalari yo'q edi, deb sizlarga aytdim. 6 aprel kuni vafot qilib qoldilar onam. Endichi bu narsalarni-chi erkaklar biladi-da, siz qanaqaligingizni qarab turib, qo'yimni ko'ra olmadim, endi armonda o'tib ketdilar. Assalomu alaykum. Bu yorug' olamda yaratgan barchani turli sinovlarda sinar ekan. Muhimi biz ko'ngilni og'ritishni emas, balkim ko'ngil olishni eflashimiz kerak ekanda. Batafsil dastur so'ngida. Hozir esa siz Zotova telekanalda Yoriyo dasturini tomosha qilayotganingizni eslatishdan avval bizni tomosha qilayotgan didalaringiz dard ko'rmasin deb dasturimizni boshlaymiz azizlar. Assalomu alaykum mehribonlar. Qo'lingizdan kelsa yaxshilik qiling. Yomonlik hammani qo'ldan keladi. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Xuddi mana shunday xush kayfiyat bilan bugungi dasturimizni boshlaymiz va albatta dastur avvalida hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Har galgidek Beleza tekstil mahsulotlariga va shuningdek bugun ko'rinish image uchun esa Beleza saloni stilisti Umidaxonim Mahamadxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz va albatta dasturimizni boshlaymiz. Qadrli muxlis, siz bilasiz, Zotova telekanalining Yoriyo dasturida chiqadiganlarning barchasini biz elakdan o'tkazib, chig'iriqdan o'tkazib bu yoqqa chiqaramiz deb sizga ayta olmaymiz. Chunki bular na mahallasidan spravka olib kelmaydi bizga, na bo'lmasam bo'ladigan insonlardan aniq bir fakt bilan kelishmaydi. Shifokordan o't demaymiz. Yoki aytaylik shifokordan o't demaymiz. Yoki bo'lmasam aytaylik sani o'zingni shaxsiy advokating bormi demaymiz. Demaymiz. Bizda oila quraman. Ayni damda men to'g'ri yo'lga tushdim yoki tushmoqchiman deganlar uchun esa eshigimiz hamisha ochiq. Agar eslasangiz va muxlislarimiz ham xotirlashsa, Sirdaryo viloyati Baxt tumanidan bittasi bizga kelgan edi. Ozodbek Imomnazarov. Eslaysizmi? U Dilmurod bo'lib keldi bir davr. Dilmurod bo'lib keldi. To'xtamadiga esa yolg'on gapirma degandingiz. Xo'p, shu bolamiz hozir kelibdilar, bizga aytyaptilarki, iltimos menga yana bir marta shans beringlar, men hozir o'z gapimni aytmoqchiman. Marhamat, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sirdaryo viloyatini Sirdaryo tumani Baxt shahri. Baxt shahridan keldingiz, ha? Xo'p. Ozodjon. Birinchi chiqqan paytingizda 58-chi soni edi, eslaysizmi? Men sizga aytdim, ogohlantirdim. Ozodbek, menda shunaqangi xotiram bor. Rasm qanaqa tushirilsa, ya'ni aytadi, fotografiyachiski deydi-yu. Hattoki o'qigan kitobimni mana bu betim, bu betim esimda qoladi. Va shu insonni qayerda ko'rganim, bozorda ko'rganmanmi? Hattoki ishonasmi yo'qmi mana, ba'zida bozor qilaman, men o'zim yaxshi ko'raman xo'jayinim bilan bozor qilishni. Arava kashni eslab qolaman. Qalonchi bu yoqqa ketsa, voy, keladi, Muhammadbek otim qayerdan bilasiz dedi. Men eslab qolaman. Sizga aytsam, siz chiqqansiz. O'sha bolasiz desam, yo'q deb menga urib yengizda aytdingizki, nima dedingiz o'zingiz ayting? Men u bola emasman dedim, to'g'ri, men bir narsa demayman. Prosta ikkinchi marta imkoniyat ola olmayman deb o'yladim. Shuni sababidan. Bo'ldi. Ha, kechirasiz, biz tushuntirdik. Biz sizni ogohlantirdik. Yolg'on gapirmang dedik. Muhabbatxon chiqqanman deb agarda aytganingizda sizni tergamasdilar. Hamma yoqdan qidirib kimligingizni aniqlamasdilar. Oxirigacha o'tirib oldingiz-ku, men yo'q, boshqa odamman. U meni amakim, amakvotcha bilan shu darajali o'xshash bo'lmaydi. Bolam bir og'iz gapingiz.
Kechirasizlar? Men o'sha bola edim, desangiz bo'ldi edi. Yo'q. Menga ham qiladigan joyi, Amina opa, doktor Murtaka, siz eslaysiz, mana kecha bo'ldi shu. Men aytdimki, Ozodbek, hali meni xotiram aldamagan. Agar dedim, men iloyim adashyapsiz dediz. Adashmadim, iloyim adashayotgan bo'lay. Agar dedim, adashayotgan bo'lsam, men xalqni oldida sizdan dedim. Shundoq turib kechirim so'rayman dedim. Kechirim so'raysiz hali dediz. Nimaga dedim? Aytdim, lekin shundoq ham chiqazib yubormayman sizni dedim. Agar shunday men o'sha ikkita bola bo'lmasam dediz. Men dediz, o'sha bola bo'lmasam, men o'zim so'rag olaman dediz-da, men shunchalik ham gaplarni yana to'xtatib. Shunday gapirish. Ya, eslaydi-da. Aka, nima deyapsiz? Oxirgi gapgacha gapirib berishim mumkin. Lekin men o'sha zahotini o'zida ko'rdingiz. Mahallasini topib, mahallasi rais bilan bog'lanib, Nurdin aka bilan, bilasizmi o'zingizam? Bu insonni ikkalasi bitta odam ekanligini darrov aniqladim. Ozodbek, bu yoq endi qanaqa bo'ladi? Endi siz xalqni oldida mendan uzr so'raysiz. Muhabbat opa, uzr, adashibman. Odam tanirkanmanmi? Bilarkanmanmi? To'g'ri. Ama hatoyim uzr. Nimaga bu ishni qildingiz? Endi bir marta chiqib, ikkinchi marta chiqishga ruxsat yo'q degani uchun chiqarmaydi. Men sizga nima dedim? O'sha paytda aytdim-a? Agar mabodo shuni hisobga olayotgan bo'lsangiz, Ozodbek dedim. Men sizga ruxsat beraman dedim. Shundan keyin ham siz meni aldashda davom etdingiz. Bir gap aytaymi? O'tiring. Inson mana shu olamda aytayotgan hamma gap o'tib ketadi. Lekin esdan chiqmasin. Mana shu yerda o'tirgan ikkita farishta hamma gapingizni yozadi. Ikkinchi hech kim oldida bunaqangi ton bilan, bunaqangi o'zingizga ishonch bilan hech kim aldamang. Dasturimiz davom etadi. Muazzamxon Rahimjonova 45 yoshda ekanlar. Keling, marhamat. Muazzam Rahimjonova 45 yoshda Namangan viloyatida dunyoga kelgan uy bekasi. Turmush o'rtog'i bilan ajrashgan, 22 yosh qizi bor. U turmushga chiqqan, 15 yoshli o'g'li bor. Bo'lajak turmush o'rtog'i iymonli, insofli inson bo'lishini istaydi. Muazzam, xo'y yaxshimisiz? Rahmat, yaxshimisiz opa. Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, o'zingiz yaxshimi? Rahmat. Charchamasdan bo'ladi. Yaxshi keldingizmi? Namangan viloyatini? Chust tumanidan. Chustdanmisiz? Chustdanman. Aha. Oilangiz haqida ozgina gapirasizmi? Gapiraman. Men ota-onam yaqinda o'tib qoldilar. Otam o'tgan yil o'tib qoluvdilar. Onam 88-yil vafot etdilar. Onam qattiq vrach edilar. O'sha akusher-ginekolog, ham detskiy vrach bo'lganlar. Yosh qolganman. Dadam uylanib shu mani erta berib yubordilar surishtirmasdan 16 yoshimda turmushga berib yubordi. Turmushga berib yubordilar. Xo'jayinim ichuvchi uydagi narsalargacha sotib ichib yurib shunaqa qilib yurardilar. 8 yil yashadingiz. 16 yil yashadim. Xotin yeringiz bilan? Erim bilan 16 yil yashadim. Va 8 yilda farzand ko'rdik. Katta qizim Murodova Nilufar. Undan keyin ular yaxshilab katta qilib shu nima qilgandan keyin qaynonam rahmatli mana domga ko'chirib qo'ydilar. Qizim murosa qiling shu nima sabr qiling sabr tagi oltin degan. Yana bitta yaxshilab nima qilib bersangiz, o'g'il farzandlar tug'ib bersangiz rizqor boshiga tushib yaxshi bo'lib ketadi deb shuna deganlar. Endi yana 12 yildan keyin o'g'il farzandli bo'ldik. Sunnatullah. Yaxshi yomon bo'lsa necha yildan keyin deysiz? 12 yildan keyin. Tushunmadim. Siz o'zingiz 8 yil yashagan bo'lsangiz, 12 yil qanaqa qilib yana? Orada ikkinchi marta turmushga chiqdingiz yana? Yo'q. Orada meni ustimga uylanib oldilar. Yana keyin siz bilan yarashdilar. Yarashdilar. Siz yana ishongansiz endi? Ishonganman. Erim ikkinchi marta ta'zirini yeb yana qaytib endi keldim. Men aytaman-ku, bukurni go'ram tuzatmaydi. Mana hozirgacha narkologiyada yotib yuradilar. Nima emas, mana ikkita bolamga hali aliment olganim yo'q. Uy joy berilmadi, otamni uylarda yashayman. Nega aliment olmadingiz? Bermadi. Yo, bermaydi emas, qonun bo'yicha sud. Qonun bo'yicha undirib berish olmadi. Nega? Shuni zaksdan o'tmaganmisiz? Zaksdan o'tganman. Zaksdan o'tganman. Orada o'sha nima qilgandan keyin akasi nima qilib jinxonagacha yotqizdi, narkologiyagacha yotqizdi ukasini. Endi
akalarga ham uy joy kerak ekan, kelin, jiyan kerakmas ekan. Shunaqa ko'p azoblarni ko'rdim. Kerak bolalardan ham kechib o'rdi. Bolani mana nima qildik? Denkaga topshirdik. Denka o'zini bolasi bo'lib chiqdi. 8 yilga erimni qamab o'rdi. Ancha boshimdan nimalar o'tdi. Ancha emas, ancha muncha o'tdi. Hop, Mazamjon. Demak, undan keyin turmushga chiqmadingizmi? Yo'q. Yo'q, ikkita bolamni shu katta qilib qizimni turmushga berdim. Farzandlaringiz turmushga chiqasiz deysiz, Nilufarni? Nilufar turmushga berdim. İkincisini? İkincisi hozir oldimda. Nechi yosh? 16 ga to'ladi, noyabr oyida. 16 yosh, aha. Murodov Azizbek. Sunnatulloh qilib nima qilganmiz? Qaynatamni ismlarini qo'yganmiz. Qaynatamni dadalarini ismini qo'yganmiz. Sunnatulloh qilib, nima Azizbek qilib. Yaxshi. Zaksdan o'tibdi, qonuniy ajragansiz. Kim berdi ajrimga? Ajrimga men berganman. O'sha vaqtda nima qilib qaynim akasi o'sha ajralayotganda yetmadingizmi menga aliment to'lasin? Atoki mana onalik nimasidan mahrum qilib yuborib, ichadigan odamga qizimni olib bergan. Bu sizni mahrum qilibmi? Onalikdan mahrum qilib o'sha vaqtda qaynim opalari har qanaqa yomon gaplari tarqatib nima qilgan aslida bo'lmagan mana o'sha nimasidan orqasidan o'sha bolalarimni tan olmasdan nima qilganda sud raisi bolalarni dinka qildiramiz degan. Xudo rahmat qilsin. Ha, sizdan tuhmat qilishgan. Bolalari erdan emas deb. Ha. Ammo bolalarim otasidan bo'lib chiqdi. Endi qo'yaverasiz. Bolalarimni ham miyasini zaharlab, shu qizimni miyasini zaharlab qancha nima qildi. Mayli, u vaqtlar ham o'tib ketdi. Mana qizim hozir 6 yil bo'ldi turmushga berganimga. Turkiya shahrida yashaydi. Yana 6 oydan keyin xudo xolasa nevarali bo'laman. Ana, yaxshi. Yaxshi. Yo'q, yuridik institutda o'qib bitirdi. Yuridikini. O'zini o'qituvchisi kelin qilib olib ketdi shu Turkiyaga. Yaxshi, mayli. Ki men bilaman, chusta juda ham vijdonli. Nima deydi, Allohni tanigan, Xudodan qo'rqadigan insonlar juda ham ko'p. Yaxshi insonlar juda ham ko'p. Lekin siz ishlagan ekansiz, hozir nimaga uy bekasiz? Hozir uy bekasman. O'sha dadam 1 yil, 2 yil kasal bo'lib yotdi, dadamga qarab o'tirdim. O'tgan yil o'sha qattiqroq mazalar bo'lmaydi. O'zim bansalarda olib yotib, o'zim qarab o'zimiz endi kuzatdi. Pensiyaga chiqish uchun mehnat stajingiz bor? Bor, bor, shu. Yaxshi. Mazamxon. Va bularni hammasini xulosasi bo'ladigan bitta savol. Hayot nima ekan siz uchun? Hayot bir imtihon ekan men uchun. Yaxshi. Onangiz ham sizdek ayol bo'lgan bilan? Onam mendan o'rtoq. Ko'pchilik maqtashadi, men bog'cha bola bo'lganman, onam o'tganlarida. Boshi birinchi sinfga borib qolgan. Ha. Ayam o'sha butun mahallani kezib turib o'sha ukol qilib chiqardilar. Kim kasal bo'lsa o'sha kasalni qarab o'zlari nima tushunarli. Xo'p, rahmat. Bo'lmasam yetarli darajada biz Muazzamxonni o'rgandik. Azizlar, demak ayni damda ekraningizda Muazzamxon Rahimjonovani ko'ryapsiz, 45 yoshdalar. Namangan viloyatining Chust tumanidan kelganlar. Ajrashganlar, uy bekasilar. 8 yil yashab, so'ng ajrashadilar. Nilufar va Azbek ismli farzandlari bor. Nima bo'lgan taqdirda ham Muazzamxon bugun yo'riyo dasturiga, chinakamiga oila qurish va albatta o'z baxtini izlashda kelgan ekan, biz esa uni qutlaymiz. O'tgan hamma ishlariga salovat. Biz o'ylaymizki, mana shu o'tgan hamma ishlaringizni orasidagi qilgan xatoliklaringizni, xatolarni tuzatib, endi to'g'ri yo'lga tushamiz, xudo xolasa. Mazamxon. Bo'lmasam dasturimizni davom ettiramiz va yo'llikka nomzodimizni chaqiramiz. Qodirjon Eshmatov 54 yoshda Andijon viloyatida dunyoga kelgan, savdogarlik qiladi, turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. 32 yoshli va 30 yoshli o'g'li bor. Kichkina o'g'li sobiq ayoli bilan birga yashaydi. Bo'lajak turmush o'rtog'i haqiqiy ayollarga xos iffatli, andishali inson bo'lishini istaydi. Hayotdagi shiori odamlarga yaxshilik qilsang, albatta yaxshilik qaytadi. Va alaykum. Qodirjon, yaxshimisiz? Andijon viloyatini? Qo'rg'ontepa tumanidan. Qo'rg'ontepadan keldingiz-a? Xo'p, 54 ga kiribsiz. Farzandlardan bordir albatta. Ikkita o'g'lim bor. Bolalar kattasi 32 ga kirdi.
İçiga 30'ga kirdi. 32 necha yil yashadingiz xotiningiz bilan? 8 yil. 8 yilda ikkita farzandli bo'ldi. Ha? Farzandlar olib ketdi. Hech qayerga ketgan yo'q, yonimda yurardi. Faqat boshqa uy qilib chiqarib qo'yganman. Ha, bitta joyda yashayverdinglar. Bitta mahalladayu, lekin ular mahallasi sal naroqda. Bolla xotiningiz bilan? Bolla xotin bilan. Qavarib turdingizmi? Qavarib turdim, o'zim uyimda yashadim, o'zim uy solib berganman. Demak, necha yoshda ajraldingiz? 98 yili otam o'tdi. Dunyodan shundan boshlandi-da. Endi shuncha yil uylanmadingizmi yo orada bo'ldi? Nega? Otamdan keyin sirasi uylandim. Ana, ikkinchi xotinga. Ha. İkinci xotinga uylandim. Bu xotinim Toshkentlik. Ha, bo'ldi. Necha yil yashadingiz u bilan? 2010 yilgacha, 12 yil. 12 yil yashadingiz. Bola bormi? Qizim bor. 3ta bola bo'ldi endi. Aha. Hozir 3ta bola bo'lyapsiz-da? Ha. Necha yoshda u qiz? Tug'ilgan bola. Qizim berib borganmiz, uzatib borganmiz. Yoshini nechin bilasizmi? 96 yil tug'ilganda. 26 yosh. Demak, 3ta bolangizning hammasi uylangan, turmushga chiqqan. Hammasidan qutilganmiz. U xotin bilan nima yashamadingiz endi? Yo'q, siz boshqa narsani tushunmayapsiz. Qizingiz 26 ga kirdimi? Demak, siz oilali bo'lgan paytingizda ham bu ayol bilan yurgan ekansiz-da. Ha, Toshkentda tanishganman-da. Chunki katta qizi 32 yosh. Ha. A u 26 yoshda. 26 bilan 32. 4, 6. 6 yosh farqi. Atez maladez bo'lgan ekansiz. Gapirmang. Nimaga endi Qodirjon? Ha, shu paytda sal yoshroq edim. Ha. Yaxshi pul topar edim. Endichi? Hozir ham yaxshiman, xudoga shukr. Xo'p, siz mana shu ikkita ayolni bir xil tarzda boqish kerakligini bilasizmi? Boqqanman ham, ikkovi bilan birga yashaganman ham. Birga? Birga. Ikkalasi bir-birini nihoyatda hurmat qiladi. Bittasi shar'iy nikoh, bittasi qonuniy nikoh. Ha. Birga bir tomi tegida yashashdi birga. Ne yashavarardi, bir-birini hurmat qiladi. Ya, faxrlanib gapiryapti. Yo, menimcha ikkita uy bo'lsa kerak-da, Qodir. Ikkita uyda? Uy ko'p edi. Ha. O'zlari kelishib yashavarardi xohlagan joyda. Men qayerda bo'lsam shu yerga boraverardim. Shunaqa holatni birinchi eshitishim bor. To'g'risini aytsam, uncha ishongimam yo'q, lekin bilmadim. Har holda ayol zotiki bor, ikkalasi bilan kelishishi sal qiyinroqda. Ha. Endi boshida yaxshi yashashdi. Yaxshi tosh otishdi deng. Keyin yo'q. Keyin nega sekin-sekin bolalar katta bo'lgan sari ajrashishni boshladi. Keyin qiynalishni boshladim. Qaysini sizga qarashni bilmay qoldim. İkkalasi ham qo'yib yubordingiz. İkkalasi meni tanlaysan yo meni tanlaysanga o'tdi. Zato живой. Yo, xuddi bir Qodirjon hech kim qilib qo'ymagan bitta qahramonlik ko'rsatgan odamda xursandda yana aytibdiki, "Men tanlaysan, qaysini tanlashni bilmadim." A bu juda unaqa xursand bo'lib gapiradigan gap emas-ku. Shundan ikkalasi ham yo'q. Endi hozir nima, yig'lash kerakmi buni uchun? Yo, yig'lash kerak emas. Bu hayot ekanda shunaqa. 3ta bolani o'ylash kerak edi-da. 3ta bola yonimda deyapman-ku sizga. U 3ta bola deysiz, 5ta biz bolamiz o'zi. 5ta? Ha, u. Qatta yana 3-chi xotin. Bu ayolim o'zi 2ta qizi bor, mani qizimdan katta. Ha, 2ta bolali xotinni oldingiz. Ha? Ha. Yaxshi ko'rardim-da, hozir ham yaxshi ko'raman. Ikkinchisini. İkincisini. Haa. Hali ham yaxshi ko'rasiz. Endi qanday, hali oldingidaqa emas, hurmat bor. Yo, endi o'shani tanlik qolmadingizmi? Ikkita xotinni ichida. Tanladim deyapman, shun bilan yashadim-da. Qodirjon, hammasini bir chekkaga suramiz. Hop. Ertaga nevaralaringizga, o'g'illaringizga, xudo ko'rsatmasin shu holat tushsa, nima deb nasihat qilasiz? Endi bu holat tushmasin deb duo qilyapman. Assalomu alaykum. Yo, yo, undan. Assalomu alaykum. Yo, unaqa demaydi. Ikkita xotinlikni boshdan kechirayotganlar o'zi biladi. Ha. O'zi biladi. Unaqa bo'lmasin deb duo qilyapman. Butun umri davomida erkak kishi bir xil tarzda topish tutishi zo'r bo'lganini eshitmaganman. Chunki keyin bolalar kiradi qavatiga to'xtamirdiki. Bitta bo'lsa bilinmay ketadi. Uni bolalar o'zini otasini ko'taradi mana bunday qilib. To'g'ri. Siz hozir ikkitasiga ham baravar mehr beryapman, o'qilyapman, dard ham qilmagansiz. Ishoning. Buning orasida yana bitta narsa gapirib qo'yay sizlarga. 7 yil ayol kishiga qaramadim. Shunaqa nafratlanib qoldim ayollarga.
Endi umuman gaplashmay qo'yganman. 7 yil gaplashmadim ayol kishi bilan. Keyin topdim. Umuman hech qanaqa. Qodirjon, ikkitasi bilan yashab, yana ayol zotiga qaragiz kelmadi-a? Keyin. Sabab? Ha, bular meni yomon qildi-da ekov. Ana. Ben başımda ötken özüm bilemem. Kadırcan, sen bana gelip gel. Düşmanım gelmen ama görmeyeyim. Kadırlı ikide hatınlilikke arzu kılayetkenler. Bana Kadırcan'dan eşitin hakiki erkeklinin ikrarı. Eşitmez mi? Şimdi doğrusunu açsam, benim gözüm yakında açıldı. Keç açıldı Tokacan? Berber açıldı. Açıldı. Açılmayan da yaman bulardı. Ana. Menga qanaqa ayol kerak, bilasizmi? Hozir o'zini ayolligini sezadigan, yo'qotmagan iffatini, bir hayosini, andishasini, keyin salpal erkak kishini hurmatini joyiga qo'yib qo'yadigan ayol kerak. Men mazza qilib yashayman deydigan ayol kerak. Men haligi egovlab, bali sen anaqa ekansan, men manaqaman deb eski narsalarni qo'zg'amasdan yangi hayot boshlash kerak-da. Ali okuyakken payetimizde şuna hangi okutken kimi yakışı okuyamam mehtapta yan. Çorni liste koyardı doğru mu? Ali yenge hata okusaysam demek olur. Ali belli listeydi. Onge hata okusaysam belli liste ya. Doğru. Ali yine doğrulaş kıyım buladı. Şimdi buna kadar menden öttü de. Ben Ali yine yıkıştırdım da taşa vardım. Şimdi belli liste açtım. Az önce. Ok var ok açtınız hayat izgi. Boş kalattan. Gaplashdim, o'g'illarim bilan ham, ayollarim bilan ham, hammasi bilan gaplashdim. Mayli, rahmat. Qodirjon, bitta iltimos. Qani. Qo'limdan kelsa. Hurmatim oshdi, qaysmanidagi To'xtamurod aka aldamadi shu inson. Aldamadi. Va aldamaganingiz uchun sizga rahmat. Endi keladigan mana shu insonlardan duo so'rayman-da Qodirjon. Kelganinglar bir hodisa bo'lsin, iqror. Endi avvalo bu ikkita ayolli yigitlarga bu ikkovidan bittasini tanlash kerak, bittasiga tushuntirish kerak, bo'ldi endi deb yig'ishtirish kerak-da, bitta ayol bilan yashash kerak. Nima deganda, ikkita ayol bilan hech qachon yashamayman. Men ovchilar ikkita quyonga bitta o'qni otsa qaysi biriga tegadi? Ikkoviga ham tegmaydi. Meni maslahatim shu, undan ko'ra bittasini yig'ishtirib qo'ysin deb, bo'lmasa ikkovini ham yig'ishtirib qo'yib, menga o'xshab uchinchisiga boringlar. Ye, ay, hey, hey, hey. Bu yoqqa qara. Endi Qodirjon zada bo'lgan-da. Bu gapim yaxshi gap. Qodirjon zada bo'lgan. Hammasini chiqarib bo'lsangiz ham yuraverasizmi? Nazarimda yor-yor dasturidagi eksklyuziv holat mana shu edi. Erkak kishining ikkita xotindan charchab, hattoki uchta xotindan charchab yor-yor dasturidagi iqrori bu. Haqiqiy erkakni iqrori. Lev Tolstoy degan ulkan yozuvchi bo'lganda Qodirjon. O'sha inson ham umrini oxirida iqror degan asarni yozib olamdan o'tgan. Bu iqror hammaga ham beravermaydi. Yaratganni suyukli bandalarga beriladi. To'g'ri aytasiz. O'sha meni ham otam rahmatlik urushda qatnashgan. O'zi 14-yilda. Aha. Otam rahmatli 14-yil tug'ilgandan keyin 41-yil urushga ketgan. 5 yil urushda urushib qatnashib kelgandan keyin otasi o'tib qolgan. Ikkita akasi urushda yo'qolib ketgan. Bitta akasi bilan qolgan. Akasini ayoli unchalik suymagan ukasini. U yoqda bu yoqda darbada yurib turib, keyin men onamga uylanganda 19 yosh farqi bor. Onam bilan otami. Endi dadam 54 yoshda ko'rganda meni, uni ham Allohdan so'rab olgan. Mendan katta 3 ta opam bor, Muhabbat opa. Men ayollarni shunaqangi yaxshi ko'ramanki, men opalarim tarbiya qilgan bitta singlim bor. Bitta singlim bor. Hammasi kenja kelin. Eng katta opam katta kelin, 9 ta bolaga tushgan. Oho, ana bo'lmasam. Xo'p, mazam xo'p savol bormi? Marhamat. Qodirjonniki. Shu 3 ta ayoldan qaysi biri sizni shunchalik bezdirib tashadi? Qani, qaysi xislat ha? Ayoldagi qaysi xislat bezdirib? Qaysi ayollarda qaysi xislat bo'lmasligini xohlardingiz? Ayollar o'zini ayolligini bilib turib ayolligini bilib turib, erini onasini hurmat qilmasa, eng yomon nafratga uchragani shu bo'ladi. Endi qaysi birligini aytmayman. Yana bitta savolim bu. Hozir yana uylanasiz. Uylansangiz, shu uchta ayolingiz yana janjal qilib, to'polon qilib kelmaydimi? Ular meni yaqinimga yo'la olmaydi. Endi qonuniy ajrashamiz. Ha, ikkalasi biz bittasi bilan do'stmiz.
Birinchisi bilan do'stam bo'lmasligingiz kerak-da uylanganingizdan keyin. U birinchisi endi düşman bo'lib qolganda, unga hech ham tushuntira olmadim. Endi bunga aytayapman-da, ey menga qara deyapman. Endi katta bo'lib qoldi-ya. 52 bo'lib qolding sen ham. Nevaralarni chiroyli qilib duo qilgin, ha? Oyoq qo'y go'shti sho'rvani tashab qo'yginda, kitob o'qib o'tirmaysanmi? Nima qilasan? Dolbozani qulplab qo'yib, yaqa-yaqa birovlarni uyini sanab. Ayol kishining rashki bo'ladi o'ziga yarasha. O, rashkni nimaligini bilasizmi o'zingiz? Bilaman. Rashk unaqa bo'lmaydi. Rashk qiladigan ayol eriga chiroyli ko'rinib, ko'nglini olish kerak. Ayol kishida uni miyasini chaqlash kerak emas. Ayol kishida er bermoq, jon bermoq. Mana shu o'g'lim qonimdaligida uyimgacha olib kelgan bitta ayolni ushlab olganman. Shu bahona bo'ldi. Bugun hamma kuyganlar, azizlar. Bugun yor-yor dasturida kuygan ko'ngil faryodlari. Ha, mazam diyor. Siz mana shu gapni gapiryapsiz. Senim, endi siz bilan. Bu oson emas, Qodirjon hozir. Gapni tugatsa hozir. Uyiga chop kelgan ekan er. Kim bo'ldi? Kim bo'ldi? Shu podyezdan domda turardik dedim-ku. Podyezdan shu itarib tashaganda nima bu operatsiya bilan tutganman. Voy! Shu bolani kenjami, ya'ni ham xudo asrab qoldi. Ikkita kundosh urushib, uyingizga olib kelgan eringiz sizni dumalatib yuborgan, qorningizda bola bilan dumalab ketgansiz. Xotin ham emas edi u. Astop. Olib kelganida bir kuydim, shu bolani o'zim katta qildim. Shu o'g'limni roddomdan uyga olib kelib, otamni uyda o'zim katta qildim. Mana hozir 16 yosh bo'ladi noyabr oyida. Shu o'g'lim Xudoga shukr, chiroyi hech kimdan kam emas. Allohga shukr deyman. Sunnatam qilib berdi Xudoyim menga. Xudoga qizim ham chiroyi hech kimdan kam emas. Endi o'sha kuyganimga men turmushga 16 yil turmushga chiqmadim. Odam bir marta kuysa, og'zi kuysa qattiq ham puflab ichar ekan. To'g'ri. Endi shunday. Qo'rqaman, hozirgacha qo'rqaman. Men turmushga chiqadigan erkak qanaqa bo'lsa ekan. Ertaga bu ham ichuvchi uyumgacha ayol olib kelmasam ekan deb o'sha narsadan qo'rqaman. Ya endi hozir ko'zingiz ochiqmi, to'g'rimi? Kallangiz ishlaydi. Bunday qaraysiz-da. Bu odamga bunday qarab turib, gaplashib turib, yana ikkinchi chiqasiz-da. Hozir sizda vazmunus bor ekan. To'g'rimi? Vaqtda muhabbat topa. Nima qilmayman, o'zimni maqtamaymanu. Chiroyim o'zimga yarasha edi. Hozir ham yomon emas. Hozir ham yaxshi. Endichi bu narsalarni-chi erkaklar biladi-da. Siz qanaqaligingiz, bunday qarab turib, siz chiroylimisiz, xunimisiz, bittamtasidan so'rab ko'ring. Sizdan so'rayapti endi, masalan. Ya sizni qalbingizga quloq solib, haqiqatdan ham sizni hurmatingizni joyiga qo'yadigan bo'lsa, yaxshi ayol ekansiz. Lekin bekor gapirdingiz uni haligini. Endi ichimdan aytdi-da bu. Mana meni bolam ikkita dedim-ku, ikkita bor dedim-a sizga. Eshitib turing-da, 32 ga kirdi, 30 ga kirdi-da endi. Masalan, ashu o'g'illarimga seni otang yaxshi deb tarbiya qilganda kelmas edim men bu yerga. Ko'z ochib ko'rgan erim shuna bo'lib chiqsa, menga alam qilgan, esidan chiqarmasdan gapirib yuraversa, haqiqatdan ham jonini beradi-da. Bolangizga yetmay bular. Jon bermoq deyapsiz-ku. Ha. To'g'rimi? To'g'ri. Men Qodirning gapiga lekin qo'shilaman, to'xtamadim aka. Men ham qo'shilaman. Yomonlagan uchun ikkita bolasi ham buni yomon ko'rib qolgan. Otang. Yo, yomon ko'rmaydi ular. Meni xonim o'xiyapti tomirida. Men yaxshi ko'raman ularni. Xotinimni ham hurmat qilaman. Hozir jonam ikki kishining gapini bitta o'zi gapiryapti. Yo, to'g'risi endi. Men bunday hali nima deydi? Gapirayotgan bo'lsa, gap qaytarsa, boshqa qilsa, astag'firulloh o'g'lim. Yaqinda mana nevaram katta bo'lib qoladi. Shunda gaplashamiz deb kulib qo'yib ketaveraman. Bitta savolim bordi. Ayol kishi gapga ham chidar ekan, kaltakka ham chidar ekan. To'xmatga ham chidar ekan u uyizga manaqa nimaga xiyonatga chidolmasgan ayol kishi og'zim kuyganiga qatig'i ham puflab ichadigan bo'lib qolganman o'ylab ish qiladigan bo'lib qolganman qo'yayotgan qadamimni o'ylab qo'yaman o'zi bilasizmi bitta narsada qanchalik bu rivoyatni aytish o'rinli ammo dasturda shunday bir lahzalar bo'ladiki aynan o'sha joyda xalqqa yetib boradigan bir lahzasi bo'ladi azizlar Mana hozir Qodirjonning hikoyasini ham, Muazzamxonning ham hikoyasini eshitib turib, har doim yoshlarga aytadigan bitta gapimiz bor. Shu bittasi bilan chiroyli, halol, zo'r yashash kerak. Chiroyli bolalarni jamiyatga tarbiyalash kerak. Chunki baxt bir marta tushadi deyishadi-da, baxt bir marta osmoniy nikoh shu yerga tushganda tushar ekan. Qolganlari shunchaki bir
hayotni aldamchi bir suratlari bo'lsa kerak. Bu mani shaxsiy hayotga bo'lgan qarashlarim va shaxsiy fikrim azizlar. Lekin Qodirjon, bir erkak bor ekan. To'g'ridiki, ikkita ayolini bir xil yaxshi ko'rar ekan. Bir xil. Bunga bitta shu agar shokolad olsa, bunisiga ham shuni, piyola olsa, piyola, choynak olsa, choynak, tushundingiz. Hamma narsasi bir xil. Qarangki, ikkalasi ham bir kunda bitta soatda qazo qilib qolibdi-da. Bitta soatda qazo qilibdi. Allohni bitta sinovida bu ham erkakka. Kim bo'y tutdiki, men butun umrim davomida debdi. Ikkalasiga debdi. Bir xil ravishda qaradim debdi. Bittasi o'ng ko'zim bo'lsa xotirim, bittasi chap ko'zim edi debdi. Bugun ham iloyim ikkalasi mendan rozi bo'lib ketsin debdi. Ikkalasini birinchisini hozir agar kattasini chiqazib, orqasidan kichkinasini chiqazsam, sen uni birinchi chiqazding. Meni ikkinchi bo'lib chiqazding deb meni la'natlaydi u dunyoda. Allohning oldida javobim bor debdi-da. Bittasini darvozadan chiqarib To'xtamurod aka. Ikkinchisiga ikkita darvoza qilib bitta joyda qarang, uyni buzib darvoza quribdi, ikkita darvoza. Ikkalasini bir xil paytda darvozadan chiqarib ikkalasini ham. Shunda birinchi xotin aytar ekan, "Ha" debdi. "Ha, Qodir. Sen yangisini baribir yangisidan chiqazding-da darvozadan, ha" debdi. "Men eskisi eski edim-da, men eski darvozadan chiqarding" degan ekan. Ko'ryapsizmi? Ayol zot hech qachon rozi bo'lmaydi xuddi erkaklarday. Bir-biri Xo'p, Qodirjon, sizning hikoyangiz nazarimda yoshlar uchun juda ham katta o'rnak bo'ldi. Aladiz. Endi har holda bu haqiqatni to'g'ri aytib berdi bizaga. Bekitmadi. Endi katta dur sizda ham ayb bo'lgan. Yo'q, katta emas, menda juda katta ayb bo'lgan. Tan olishingiz kerak. Olajon, mendagi aybni bilasizmi qayta? Ha? Mendagi ayb tarbiya qila olmaganman ayolimni. Yoshlik qilganman. Bittasini tarbiya qilganimda meni ota-onam qariydi-da. Haligi biz qarib qolamiz, uylab qo'yamiz deb o'zlari tanlaganda menga tanlab bergan. Men uylanmayman deb turib olsam ham-chi? Majbur uylashgan. Endi yashadingiz, mayli Qodirjon. Ikkala ayolingiz ham hozir siz bilan birga emas. Mayli uchinchisi bormi, yo'qmi, u gumon. Endi 54 yoshga keldingiz. Bu yoqda umr qancha qoldi? Endi adashmasdan umringizni oxirigacha birga yashaydigan teng yarmidan ko'p ham ketdi-da. Shunday hayot kechirishingiz kerakki, bu yoqda qiynalganlaringizni hammasini yuvib ketadigan ayolni toping. Shunaqa ayol topingki, u sizni umri, uzunni umrini sizga bag'ishida qilsin. Siz unga bag'ishida qiling. Bu yog'iga endi bola uchun emas, haqiqiy o'zingizni hayotingiz uchun yashaydigan odamni tanlashingiz istardi. Va o'zingizga so'z berishingiz kerak. Bu meni oxirgi xatoyim va oxirgi nuqtam. Shu ayol meni umrimi oxirigacha birga bo'ladi. Shu xatolaringizni tan olib, bugun oila qurish ostonasida turgan yoshlarimiz uchun, erkak yosh ukalarimiz uchun juda katta maktabni, saboqni berdingiz. Nimalar demoqchisiz? Endi hozir Muhabbat opa, mana Homina opa, To'xtamurod aka shu ko'rsatuvni sizlar o'ylab tashkil qilib, shuncha odamlarga yorug'lik kirgizib bizni O'zbekistonimizga, odamlarni fikrini rivojlantiryapsizlar-da. Endi hali fikrlashni bilmaydigan, jindek qolib ketganmiz, to'g'risini aytamiz. Mana siz ko'rsatuvingizni bir 15 yil oldin yo 10 yil oldin siz tashkil qilganingizda balki men shu ko'rsatuvda ishtirok etmasmidim, yo uylanmasmidim boshqa, men baxtli bo'lamidim degan fikrdaman. Rahmat tushunganingiz uchun. Yashay. Qodirjon, biz ortiq gapira olmaymiz. To'xtamurod aka, Belita tekstildan sovg'a berib yuboring. Qodirjon, ham sovg'a endi. Pro bo'lmasin, Rahmat. Sog' bo'ling. Tez kunlarda iloyim baxtingizni toping-u, men baxtimni topdim deb yetaklab keling, xo'pmi? Xo'p. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Biz esa yana bir kuyovlikka nomzodimiz chaqiramiz. Jasur Toshxo'jayev 30 yoshda Toshkent shahrida tug'ilgan. Pochta xizmatida xat tashuvchi bo'lib ishlaydi. Uylanmagan. Bo'lajak turmush o'rtog'i farosatli, uyim joyim deydigan inson bo'lishini istaydi. Orzusi turmush qurib baxtli bo'lish. Hayotdagi shiori baxtli bo'lish uchun avvalo o'zing harakat qilishni boshla. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Jasur, biz hech kimga 3-marotaba qatnashga ruxsat bermasdik-ku.
Nima bo'ldi? Azador edim. Azador? Onam ikinchi kelganimda onam mazalari yo'q edi deb aytdim sizlarga aytdim. 6-aprel kuni vafot qilib qoldi onam. Yarim ko'nglim qani to'lsaydi, go'dak qalbim didar qumsaydi, sochlari oq hasta bo'lsa ham orangizda onam bo'lsaydi. Uylanishim anaqa Jasurjon, uzr. Biz bundan xabarimiz yo'q edi. Shu uchun, demak, 3-chi marotaba telefonlarni olmagansiz. Telefon raqamimni ham o'zgartirdim. O'zgartirgansiz. O'shanga onam to'yimni ko'ra olmadini, endi armonda o'tib ketdilar. O'shanga endi boshlagan ishimni oxiriga yetkazib qo'ymoqchi. Uylanish. Tushunarli. Demak, bu eksklyuziv holatda chaqiryapmiz, chunki Muazzamxon Rahimjonova 45 yoshdalar, Jasurbek esa 30 yoshda, bu umuman taalluqli emas. Lekin Jasurbekni o'zini muxlislari bor va o'zini auditoriyasi bor azizlar. Shu uchun mayli biz sizga ruxsat berdik. Rahmat. Jasurbek, demak, Toshkent shahridan siz? Ha, Toshkent shahar 3 tepa. Sergelidami? 3 tepa. 3 tepa edingiz, ha? 3 tepa tumanida. Oilada nechta edinglar sizlar? Uchta, ikkita o'g'il, bitta qiz. Hozir kim bilan yashaysiz? Hozir akam. Aka uylangan, bola chaqasi bor. Kenem uchinchisiga o'g'il ayoli, ikkita farzand bor akam. Imron Habibulloh. Uchinchisi. Yaxshi. Kelinni shu Toshkentdan qidiryapsanmi yo viloyatdan bo'lsa ham yaxshi aqlli, xushli bo'lsa to'g'ri kelaveradimi? Degan savol bor senga. Endi o'zim viloyatdan uylanaman deganman. Ha, yetgansan, doğru. Viloyatdan uylanaman deganman. Borbam keldi, bir necha joylarga. Keldim. Borib keldim. Aldaman, ketuvdi bittasi. Ha, telefonni o'chirib. Telefonni o'chirib qo'yib Samarqandga borsa. Sarzan qilib. Sarzan qilib, eslaymiz. Hazorod. Eslaymiz, Hazoradan eslaymiz. Endi qarindosh urug'larim yig'ildi, o'sha onam vafotidan keyin yolg'izlik Allohga. O'shanga baribir uylanish kerak. Endi shu masalani o'rtaga tashlashdi, endi men ham o'ylab ko'rdim, uylanib bola chaqa qilishim kerak, yolg'izlik Allohga ekan. Yaxshi bo'lsa Toshkentlik ham bo'vradi. Mayli endi, nima bo'lgan bu buyursa? Ko'p joylardan qo'ng'iroq bo'ldi, o'sha onam vafot etganligi uchun bora olmadim ham. U uchun men uzr so'rayman, bora olmaganligim uchun, to'g'ri. Armoningiz bo'lib qoldimi shu? Onangiz ko'rmaganlar to'yingizni. Ha, endi armonda o'tib ketdilar, orzu havaslari bor edi, bolam seni uylantirsam qalbim xotirjon bo'lardi-dilar endi. Onajoningizning ruhlari siz bilan zo'rtivaga kirib kelyapti-da. Tasavvur qiling. Mana shu kameraning ortida onajoningizning ruhlari shundoq turibdi. Voy, jasur bolajonim. Yana keldi yor-yorga, onang o'rdilsin. Qachon seni kuyovlik libosida ko'raman deb turibdilar. Marhamat, ayting qani nima deb tinchlantirasiz ruhlarni? Onajonim, sizni haqqingizga duodamiz. Aziz yo'ligida ham har doim duo qildi. Muhabbat opam oldilariga kelganimda ham uni banishadan chiqdilar onam deganlarimda ham onangizga shifo bersin Alloh deb duo qilgan edilar. Endi Allohim ishlari ekan ona. Bizdan rozi bo'lgan bo'lsangiz, biz sizdan rozimiz onajon. Xudo xolisi orzu havaslarimni Xudo xolisi ruhingiz ko'radi onajon. Alloh oxiratlaringizni obod qilgan bo'lsin. İş tartibimni ham o'zgartirganman. Bu eski ishimdan bo'shab, boshqa ishga kirdim. Nima ishga kirdingiz? Hozir ikkita ishda ishlayapman. O'zimni mahallamda davlat ishi, o'sha bog'bonchilik, keyin pochtaga xat tarqatish bo'yicha ishga kirdim. Yaxshi, yaxshi bo'lib. Sog' bo'ling. Omon bo'ling, Jasurbek. Va albatta, Bilita tekstil mahsulotlaridan To'xtamurod akamdan sovg'angizni olasiz. Marhamat, To'xtamurod aka. Rahmat. Jasurbek. Sog' bo'ling. Sağ bo'ling. Muazzamxon. Bilmadim, bu ko'rsatuvga qanaqa qaraysiz endi? Qaysi tomonlama? Bu albatta sizni o'g'lingiz qatori, ukangiz qatori inson, lekin buni auditoriyasi boshqa, hozirdan aytib qo'yay, chunki bizda bugun eksklyuziv holat bo'ldi. Siz endi uzoq joydan kelganingiz uchun biz bu kontingentni hozir o'zida tanladik. Shu uchun, xo'pmi? To'g'ri qabul qilasiz. Marhamat, fikringiz. Endi biz erkaklarga beradigan savolni hozir sizga beramiz. Shu Qodirjon, sizga ozgina bo'lsa ham yoqdimi? Yoqdilar, yo'q, faqat o'ylab ko'rish kerak. Gaplashmaylik, gaplashib ko'ring. Gaplashingda bizga javobini aytinglar.
Azizler, hayatta hamma narsa bo'ladi desa ishoning. Nimalar bo'lmaydi-yu, nimalarni eshitmaysiz. Amin apa, to'xtamurod aka. Nimalarni ko'rmadi bu boshimiz? Qanday taqdirlarni eshitmadik-ku, qanday hikoyalarga guvoh bo'lmadik. Bugungisi ham oson ekan, hikoyalarni eshitmadik-a. Qani marhamat, fikringiz. Mana ich-ichidan ikkita xotinlikni, uchta xotinlikni dod faryodini etgan erkak birinchi marta bizga kelishi. Hammaga boshimdan o'tgan dushmanimga ham ro'va ko'rmayman dedi. Endi bu yoqqa uylansa, menimcha umrini oxirigacha o'sha ayol bilan yashaydi. Faqat shunaqa ayol uchrasin. Endi men bu Jasurni onasi vafot etgan ekan, Xudo joylari jannatda bo'lsin. Buni hurmat qiladigan, izzat qiladigan qiz bola uchrasin. Shu. Kinaydi, kinaydi. Yo, yaxshi bola o'zi. Yaxshi bola o'zi, yaxshi. Jasur juddi ham yaxshi bola va hamma orzu qilsa. Bo'lmasa viloyatlarga borib yuradimi? Haqiqatan Qodir Ishmatovga keladigan bo'lsak bilmadim. Men bunaqangi mart erkakni ko'rmaganman. Va Muazzamxonga keladigan bo'lsak, hayoti juda ham og'ir ekan. Xo'sh, azizlar, dastur so'ngida yana bir marotaba hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Demak, har galgidek Beleza tekstil mahsulotlariga va albatta bugungi ko'rinish imish uchun esa Beleza go'zallik saloni stilisti Umidaxon Muhammad Xo'jayevaga ham rahmat aytamiz va qani ko'raylikchi yoshlar ko'rinishdi. Marhamat kelinglar. Qani Muazzamxon? Nima deysiz? Menga yoqdilar gaplari. Bos gaplashlar yoqdi. Endi Endi bu xotinlardan kuygan. Yana kuydirmaysizmi? Qizim bir marta kuydim, yomon kuydim o'zim ham. Ama ben kuydurishni istamayman. Ana. Eshitdingiz-a Qodirjon? Endi bu yoqqa To'xtamurod. Xo'sh, To'xtamurod aka. Yes, Qodirjon nima desa shu. Qani endi mikrofonda gapirsinlar. Ya. Aytdi shu. Kelinglar bir bo'lib qoldinglar bu. Hozir bitta shart qo'ydim bu qizga. Ha. O'ylab ko'raman dedi. Aha. Eski hayotingiz esizdan chiqarasiz dedim. Agar boshini silasam bo'pti deb belgiladigan bo'lsa, javobini aytaman. Xo'sh, nima qildik bo'lmasam? Matkani aytaylikmi, yo'qmi? Yaxshi niyat qilib aytib qo'yaveraylikmi yoki aytmasdan turib, obdon pishitib, keyin bizga e'lon qilasizlarmi? Shunaqa qilaylik. Shunaqa qilaylik. Yo'q, bu she'rni aytish menga ish emas. Masalan-da, hozir aytib qo'yib, xalqni ko'z oldida ertasi kuni kechirasizlar. Endi o'g'ilarga yoqmabdi degandan ko'ra, biz bo'ladigan ishni oxiriga yetkazganingizdan keyin har holda endi 20-30 yoshli yoshlar emaslar-ku, to'g'rimi? Yaxshilab pishitib, kattalarning qarori aniq, pishiq bo'lishi kerak. Erinmasdan bir kelib qo'yasizlar. Ha, bo'ldi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Albatta Muazzamxonga ham Beleza tekstil mahsulotlaridan taqdim etamiz, sog' bo'linglar. Azizlar, ilohim hammangizni uyingizda muhabbat bo'lsin. Hammangizda hayotingizda muhabbat sizni qurshab tursin. Eng muhimi bilasizmi? Ma'lum bir yoshga yetganda boshingizni changallab, baxt o'zi nimadir? Men bila olmadim. Sevgi nima ekan? Tushuna olmadim. Ammo armonlarning azoblaridan qancha chidasam ham chiqa olmadim degan gap chiqmasin ilohim. Bugun siz omadsizlikni yengib o'ting. Bugun siz baxtsizlikdan chiqib keting. Bugun siz tushkunlikdan chiqib keting. Hayotingizda hamisha baxtning yorug' va chiroyli dunyolari bo'lsin deb ertangi didor qadar omon bo'ling deb qolamiz. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Didorlashguncha.